Bugün insan kadri her narsadan ustuvar bo'lgan jamiyatda yashamoqdamiz. 2022 yıl insan kadrini ulug'lash ve faol mahalla yilida Toshkent viloyatida ham salmoqli ishlar amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Xususan hududdagi 44 ta mahallada obod qishloq ve obod mahalla davlat dasturlari amalga oshiriladi. Yana yuzlab mahallalarning qiyofasi o'zgaradi. Olmaliq shahrida ham bunyodkorlik ishlariga yil boshidan start berildi. Mahallalarda obodonlashtirish ishlariga kirishildi. Shahar 1-chi sektori boshlig'i tashabbusi bilan kommunal xizmat ko'rsatish sohasidagi korxona va tashkilotlar maxsus texnikalari, ishchi kuchi, tashabbuskor aholi vakillari ishtirokidagi navbatdagi hashar Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida tashkil qilindi. Shu kuni hududda obod qishloq dasturi doirasida noqonuniy qurilmalar, o'ramalar bartaraf etildi. Ko'p xonadonli uylarga tutash maydonlar, irrigatsiya tizimlari, ariqlar tozalandi. Bizning mahallamiz 74 hektardan iborat 3300 ta aholi sonimiz bor. 628 ta xonadonimiz bor. Mahallamizdagi asosiy muammolar yo'llarimizning chekka qismlari loy, o'shalarga shag'al, shebil to'kilishi kerak. 3 ta 4 ta ko'chamiz asfaltlashtirilishi kerak. Suv quvurini yangilash kerak. 200 ga yaqin stolbalarimizni yangi stolbalar qo'yilishi kerak. Ko'chalarni obodonlashtirish boshlandi, xudo xolasa. Shuningdek, sektor boshliqlari tomonidan Do'stlik, Qo'rg'oncha mahallalarida ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan oilalar holidan xabar olindi. Nogironligi bo'lgan shaxslar tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Bu kabi tadbirlar shahardagi har bir mahalla fuqarolar yig'inlari kesimida o'tkazilishi rejalashtirilgan.